Allergik bronxiyalni astmani uy sharoitida qanday davolash kerak? Arzon va sifatlisini. Allergiyani yo'qotish uchun birinchi navbatda magneziya bor-ku aptekadan olasiz. Yoki aptekadan haq desangiz, makkay sano degani bor. O'shani olib ichib suring. Hamma shlaklarni to'kish kerak. Badaningizga qaragan yo'g'onga o'xshaysiz, u shlaklardan to'lib ketgan. Birinchi navbatda shu makkay sano ichib surasiz. Ikkinchisida bronxiyallarni qanday qilish kerak? Ariqlarni ichida, zovurlarni ichiga lux o'sadi. Lux bilasiz, pashshani qochiradi-ku, tepasida nimasi bo'ladi bitta. Yoqas tutatardi-ku. Rus tilida air balotniy deyiladi. Ana shuni tomirini qozib oling. Qishiq-qishiq mana shunda yo'g'on, eng yo'g'on toza shunda hidligini olasiz. Ana shuni 15 gramini 15 gramini yarim litrga solasizda sirli idishga solib, boshqa bir maydaroq sirli idishga solib, boshqa idishga vodinoy banya qilasiz. Xullas, boshqa suvlik idishga solasizda o'sha idish tayini yo'qsangiz, bu qaynaydi xullas. Tushundingizmi? Vodinoy banya shu bo'ladi. Yarim soat qaynatasiz. Yarim soat qaynatgandan keyin nastoyka qilib, bir yarim soat, bir soat suzib olib, bir osh qoshiqdan 3 mahal ovqatdan oldin iste'mol qilasiz. Tushundingizmi? Yaxshi bo'lguncha. Bundan boshqa usullar ko'p. Shuni qilib ko'ring oldin.